Bugün internet ijtimoiy tarmoqlarida, xususan Kunuz nashrining Telegram kanalida Toshkent viloyatining Begobod shahri va Begobod tumanlarini bog'lovchi 2-chi sonli blog postida bo'lib o'tgan holat, ya'ni 2 nafar shaxslar tomonidan Davlat sanitariya va epidemiologiya osoyishtaligi markazi xodimlarini haqoratlash, kamsitish holati aks ettirilgan video lavha keng tarqatildi. Mazkur lavhaning izohida ushbu shaxslarga nisbatan hech qanday qonuniy chora ko'rilmaganligi ma'lum qilingan edi. Aslida esa ushbu shaxslarga nisbatan shu kunning o'zida Begobod shahar ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan tegishli hujjatlar to'planib, qonuniy chora ko'rishlik uchun Begobod shahar ma'muriy sudiga yuborilgan. Bugunning o'zida bo'lib o'tgan ochiq sud majlisida ushbu shaxslarning har biriga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 41 moddasi, 54 moddasi 2 qismi, 183 moddasi va 194 moddasi 1 qismida nazarda tutilgan huquq buzarliklarini sodir etganlikda aybli deb topilib, 15 sutkalik ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi. Shu o'rinda internet orqali axborot tarqatuvchi manbalardan rasmiy ma'lumotlarga ko'proq tayanishlarini so'rab qolamiz. Ma'muriy jazo 15 kishiga ma'muriy jazo tayinlandi.